O'rlaringga shukr, do'stlar. Maksimal ekranga. Qo'llaring dast ko'rmasin. Tog'alarim meni. Do'stlar, like. Do'stlar, like. Do'stlar, ekranga hamma ursin gol. Birlashaylik, iltimos. Qachongacha buzib, tuzib yuramiz? Ekranga uramiz. 1 minut ketdi, gol. Do'stlar, bu shot qaltis, katta o'yindamiz biz. Katta o'yindamiz, o'g'alar, iltimos. Hamma ekranga uramiz, ketdi, gol. Qo'llaringdan ko'rmasin. Badilitsalak. Do'stlar, tindirmasdan badilitsa. Hamma badilitsa, efirda bo'lishamiz, trivoga. Bosyapti, do'stlar, bosyapti, gol. Topdagilarga obuna bo'lamiz. Bo'sh kelmaymiz. 5x musovramiz. Snayper bor. Snayper bor, tog'alar. Biz ulardan kam emasmiz. Ortiq bo'lsak, ortiqmiz, kam emasmiz. Bitta ko'rsatib qo'yaylik. Ne'mat, tog'im. Borsakon tog'im meni. Do'stlar, bitta dribling, bitta shot ko'rsataylik, tog'alar. Hamma ekranga, gol. Bir minut ekranga, do'stlar, bu shot qaltis. Bu shot qaltis, do'stlar, bu shot qaltis. Hammalay, ketdik, davay. 50 sekund ketdik.